Assalomu alaykum, hurmatli Bog'at Avtosentr kuzatuvchilari. Bugun 20-mart 2025-yil. Sog'-omon yine Navro'z ayyomiga ham yetib keldik. Hammani shu Navro'z ayyomi o'zimizning musulmonlarning bayrami bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Shu kellik tuyimiz nomidan tabriklaymiz. Mashinalarni yana bir qator obzor etib o'tacakmiz. Satiladigan mashinalarimiz bo'lsa ham bemalol aytiraverasizlar. Shu yerda besplatni reklama etib sotib beramiz. Xo'sh, birinchi mashinamiz 2023-24 da olingan, lekin 2024 sentyabr oyida olingan, lekin texpasportini 23 etib beradi, bilasizlar. Avtomat korobka Darkman Blue Suede 3100 km yurib turibdi. Mashin benzinda birinchi nomerlari olingan. Sakadiska, lük hamma o'zlari bor, podogrev sidinalaricha bor. 7 da polik tashalgan ichine. Bo'lgan to'shalgan emas, chixollari yo'q. Bahası 180 milyon so'm. Egelerden bu, şunun baha aytib qo'yibdilar. Üstünde gelsengizde telefonumuz belki gelişip alışlarınız mümkün. 15 milyon so'm bilan chiqadi avtokreditda. Notarius Gaysa Eddinni oylik to'lov 6 milyon 100 dan tushadi. Premierni 6 milyon 100 dan 5 yilga chiqadi. Keyingi Gentra'mız 2019-yil 123 bin probeg yurib turibdi. Kraskasi absolutni toza, buferinden kraska yo'q. Metani bor, style variant. Bahası 121 milyon so'm. Avtokreditda 21 milyon so'm bilan chiqadi. Oylik to'lov 4 milyon so'mdan 4 yilga chiqadi. Tamam, 4 yilga bo'lishi kerak. 19 yili. 4 yilga chiqadi. Barter hamma variantlar bor, kelsangizda gelishib barterlama taveramiz. Xo'sh, 2023-yil avgust oyida kelgan Damazimiz 6000 km yurib turibdi. Metallari bor, birinchi nomerli olingan. Teylari to'shalib, chixol, polik hamma o'zlari tashalgan, короче, tayyor. Bahası 85 milyon so'm. Avtokredit olaman desangizda 5 milyon so'm bilan chiqadi. Notarius Gaysa Eddinni oylik to'lov 2 milyon 800 dan tushadi. Ana gelasizlar barter desangizda barter, naqd desangizda naqd, avtokredit desangizda kredit ham chiqarib beramiz. Tayyor. 2023 10x ikkinchi pozitsiya. Deflektor eldiren abluş opkeleri, yumuşak balon, pakelene propan, kımmat, çikol, evakor polik hem öz tayyor koyulgan. Bahası 138 milyon so'm. Eğer şıtır bolsa, naq olsa 137 milyon so'mga beramiz. Kraskasi bir tamçı yo'q, 16400 km yurib turibdi. Haqiqiy o'zini probegi. Avtokreditda 13 milyon so'm bilan ishlangiz bitadi. 13 milyon so'm ikkalasilar, minasizlar ketasizlar. Oylik to'lov 4 milyon 550 ming so'mdan tushadi. Keyingi Cobalt'imiz 2024 1000 km yurib turibdi. Birinchi nomerlari olingan, metanam ustanovka qilingan. Kraskasi absolutni toza, bahası 155 milyon so'm. Agar naq olsa 153 ga olib berib bilamiz, mashin egalardan. 153 ga ana salon bahadan ham arzon bo'ladi. Agar avtokredit olaman desangizlar 14 milyon so'm bilan chiqadi. Notarius Gaysa Eddinni oylik to'lov 5 milyon 100 dan tushadi. Keyin 2024 Cobalt avtomat korobka. Bom nomer olingan, metan qo'yilgan, 7,5 ming probeg yurib turibdi. Kraskasi absolutni toza, narxi 148 milyon so'm. Naqshtir olsa 147 milyon so'mga berib beramiz. Avtokreditda 9 milyon so'm bilan chiqadi. Notarius Gaysa Eddinni oylik to'lov 5 milyon 100 dan tushadi. Nomer, metan hem müracaatı bor, tayyor. Bir tamçı kraskasi yo'q. Javob. Keyin bu Damazimizni olgan insonlarga kredit chiqmadi. 2024 14-dekabrda kelgan, texpasportlarida ham yozilgan. Kuzov 25, nomer olib, metan qo'yilib, teylari to'shalgan, polik tashalgan. Bir dana chixol, tamam, bir dana chixolni giyzasilardan metan solib aydiverasizlar. 2000 km yurib turibdi. Bahası kakabishni 96 milyon so'mga beramiz. Avtokredit olaman desangizda 18 bilan hamma ishlangiz bitadi. Oylik to'lov 3 milyon 100 dan tushadi. 5 yilga chiqadi. Keyingi mashinamiz 2024 Shot Sprapga 700 km yurib turibdi. Mashin benzinda. Birinchi nomerlari ichida 152 milyon so'm. Ustida yana 1 so'm 2 so'm gelishib beriladi. Avtokredit olaman desangizlar narxini 152 gelishamiz deb aytdik. 20 milyon 500 bilan chiqadi. Oylik to'lov 4 milyon 800 dan 5 yilga chiqadi. Gelsangizda ana gelishib, ustunda tartishib, savdolashib olaverasizlar. Keyin Matiz mashinamiz 2011-yil
102 min probeg görüp turuptu. Metan gazları var, zengleri işlengen. Bakası 37 milyon so'm. Yumşak bolon hem özleri var. Avtokreditde 11 milyon so'm bilen çıkardı. Aylık tölevi 1 milyon 400 ming so'mdan 33 aya çıkardı. Endi qaysi bankdan alışlarınıza bağlıq. Fortuna, Fast Finans, Yaxshi Niyat, her xil banklar var. Bu neksiyamiz akşam şappa turup ketdiler. Bugün xudo qalasa pullar bor ekan, birovdan aladi on. Şu pullarni algandan keyin gelip xarid qilacaklar. Xo'sh, Niva mashinamiz 84-yil polni asujit bo'lgan. Yine bolonları, metan hem müezzer var. Metanlı sıroklar ameli 6-7 yıl var. Maşin parkop takıp arva parva tartkan emez. Sveji maşin. Nexia sidineler koyulgan. El dizi razdatke peridok hem müezzeri işiydi. Bakası 30 milyon so'm. Üstünde yine gelişip berediler. İyi geleden geçenize savdalaşıp beremiz. Avtokredite çıkmaydı. Keyin Cobalt 2021. Tek pasportu 20. 65 bin probeg görüp turuptu. Maşinin özüm polni haydap tekşirip gördüm. Hem meri zor xadoy padoylaram, hem meri idealni holatda. Grenlandir yumşak bololaram koyulgan. 65 binni yürüp turuptuk. Şu kapotunu iş önünde yine klasike var. Surxondaryodan yine savdalaştık. Bir jetra bilen barter edecek edik. Klasikesini bilmediler, özüm ayttım. İş önünde klasike var dep ayttım. Bunu narxı 123 milyon so'mga koyup koyupmiz. Endi buni bahasini 125 deb aytib bilamiz. 23'e koyulgan. Naq pula 123 milyon so'm bo'lsa beramiz. Avtokredite 19 milyon so'm bilan hamma ishingiz bitadi. Oylik to'lovi 4 milyon 100 4 milyon 50 ming so'm o'rtasida chiqadi. Ana kelaverasizlar. Keyin 2022-yil avtomat korobka Cobalt mashini toza yine satıva geldi. 32 ming yurgan pakalene metanları bor. Klasikasi absolut toza. Yumşak balon, ABS, maytafon hem müvecci bor. Maytafon ama o'zini maytafonu bor ekan. Klasikasini aytdik. Toza narxi 140 milyon so'm, avtokreditda 9,5 milyon so'm bilan chiqadi. Oylik to'lovi 4 milyon 585 ming so'mdan tushadi. 5 yillar chiqadi. Bo'ldi, bu jentrani keyin himchiga topshiramiz, qaytadan obzor etamiz. Sotiladigan mashinalarınız olsa bemalol aytib kelaverasizlar. Shu yerda naqd pul asosida o'zingiz sotib olamiz. Agar kelishmaydigan bo'lsak, shu yerda besplatno reklama etib sotib beramiz. Matiz utib olish imkoniyati bor sizlarda. Bizdan mashina xarid etasizlar, danlilaringiz yozib qolinadi, telefon raqamlaringiz yozib qolinadi. Xudo qalasa, o'yin bo'lgan vaqtda 40 odamdan 10 odam sovg'a utib olishi mumkin. Esa hurmatli obunachilar, like-ni ayamız, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirasizlar. Hammani kirib keladigan Navro'z ayyomi bilan chilqanimizdan tabriklaymiz. Rahmat.